Assalomu alaykum qadrli do'stlar. O'zbekiston Kubogida birinchi finalchi nomi ma'lum. Bu qarshining Nasaf jamoasi. Nasaf o'z tarixida 8-chi marta O'zbekiston Kubogida finalga yo'l oldi. Bilasiz, Ro'ziqul Berdiyev shogirdlari 2 marta ana shu musobaqada bosh sovrinni qo'lga kiritgan 2015 va 2021 yil. Bu galgi yarim finaldagi raqib yana bir kuchli jamoa Mirjalol Qosimov qo'l ostidagi AGMK klubi edi. AGMK so'nggi kubok bahslarida ketma-ket 5 yil yarim finalga yetib keldi. 2018-yildan boshlandi mana shu an'ana va 3 marta finalda ham o'ynash imkoniyatiga ega bo'ldi Olmaliq jamoasi. Rafael Matias yangrayapti. Temur To'xtasinov har ikkala jamoani maydonga boshlab chiqayapti. O'zbekiston kubogi yarim final qarshi markaziy o'yingoh Nasaf o'z maydonida AGMKni qabul qilmoqda. Ro'ziqul Berdiyev, Mirjalol Qosimov bitta jamoada uzoq vaqt ishlash borasida o'rnak bo'lgulik mutaxassislar 2019-yildan brigadasi ham bizga namoyish etildi. Bu esa Nasafning taktik sxemasi maydonda joylashuvi 3 himoyachi markazida Davronov, Eshmurodov, G'aybullayev biroz oldinroqda Eshmurodov joylashgan. AGMK 4-3-3. Rahmonov, Ahmadaliyev qanotlarda, Ismoilov va Filippasyan markazda himoyada, Papal va tayanch zonasida Qahnazariyev. AGMKda yo'qotish Jalilov yarim himoyada, shuningdek Akrom Komilovda ham jarohat bor. Komilov jarohat olganligi uchun qanot himoyaga Rahmonov. Har ikkala jamoa O'zbekiston Kubogida alohida tajribaga ega. Har ikkalasi qo'lga kiritgan. Nasafda 2ta, AGMKda 1ta kubok bor. Hozir Sherzod Nasrullayev ichkariga Lima Cruz qabul qilyapti. Yiqildi. Hakam tur dedi. O'yinni davom ettirish mumkin. Zarba ham yo'llandi. Yana Nasafchilar hakamga qaradi. Hakam o'yinni birinchisi Lima Cruz to'pni qabul qilib endi bunisi tortmasa kerak penaltiga. Ikkinchisi Filippasyanning qo'liga to'p tekkandi. Akmalmazgo Sherzod. Aytib o'tganimizdek, Sherzod bugun yarim himoyachiga aylandi. Marko Umar Eshmurodov, G'olib G'aybullayevda yaxshi zarba bor va mana shu zarbani amalga oshirdi G'olib. Uchrashuvni siz jonli efirda kuzatib boryapsiz. O'zbekiston Kubogi yarim final, birinchi finalchini aniqlab olamiz. Har ikkala jamoa ichkariga, jarima maydoniga. AGMKning sevimli uslubi, Qosimovning sevimli uslubi bu. Doim Qosimov ikkinchi qavatni, qanotlarni faol ishlatgan. O'yindan tashqari holat talab qildi. To'xtasinov. Endi bu kadrdan aniqlash qiyin edi. Vaqti-vaqti bilan Nasaf darvozasini qo'riqlashayapti. Mana Umarbek Eshmurodov to'p yonida. Yuqoridan to'pni jarima maydoni tomon yetkazib berdi. Aluqulov! Aniq zarba va Norchayev hisobni ochishi mumkin edi. Vaziyatni keskinlashtirib berdi. Dastlab ikkinchi qavatda to'pni yutib oldi. Himoyachilar qaytargach mana bunday zarbani amalga oshirayapti. Botirali Ergashev urishadi. To'p yonida esa Xurshid G'iyosov. Hakam ruxsat berdi. G'iyosov pas berdi. Bu zarba ekan. Himoyachi chiziq ustidan bosh bilan to'pni qaytardi. To'p ichkariga ketayotgandi. Nuriddin Aliqulov hozir himoyada ham, u faol, hujumda ham vaziyatda ishtirok etdi. Hozircha eng yaxshi bo'lib qabul qilib o'zi zarba yo'nalishi ham, jamoadoshlar aniq pas berishi ham mumkin edi. Endi AGMKning hujumi xavfli ko'rinish olyapti. Gadoyev, Ahmadaliyev, Haqnazariy zarba va gol! Seush Haqnazariy hisobni ochgan futbolchi 0-1. Davomiy hujum, chiroyli kombinatsiya, tan olish kerak. Ahmadaliyev qarang. Umar Eshmurodov va G'olib G'aybullayev. Seush Haqnazariyni yopish kerak edi. Qoyil Marko Stanoyevich burchakdan to'pni yetkazib berdi. G'olib G'aybullayev yiqildi. Filippasyan holidan xabar olyapti.
Filip Asen ham yetib keldi. Vaziyatni takroran ko'ramiz. Nasaf vakillari penalti deb qo'pollik deb hakamga murojaat qilishdi. Xo'sh. To'xtalishdan to'p bo'ldi. G'olib G'aybullayev markazda ochiq hudud bor. Norchayev, Akmal, Norchayev, Husayn, Husayn markazga. Marko Stanojevich, Norchayev darvozabon to'pni qaytarishda xatoga yo'l qo'ydi. Nima Kruz zarba, darvozabon yana o'z o'rnida. Botir Ali Ergashev. Norchayev. To'pga yetib bora olmagandi, keyingi harakat chiroyli chiqdi. Nima Kruz zarba yo'llay oldi. Anzur Ismoilov ta'qib ostida. Aziz Norchayev qaldırdı topunu jamoadoshiga. Mana endi G'olib G'aybullayev zarba gol. Uchrashuvda hisob tenglashmoqda. 1-1. G'olib G'aybullayev ikkinchi zarba, ikkinchisi aniq. Uchrashuvdagi ikkinchi gol muallifi. Ser Roziqul Berdiyev jamoasi hisob 1-1. Golni takroran tomosha qilamiz. G'olib G'aybullayevni hech kim qo'riqlamadi. Dastlab zarba noaniq ketayotganga ham o'xshagandi. Botir Ali Ergashev ham kech qolgan. Zarbadan keyin to'p to'rga borib tushdi. Har ikkala jamoa himoyasida birinchi taymda ikkala xato bo'ldi. O'sha gol o'tkazib yuborgan holatlarda darvozabon ham qaysidir ma'noda mas'uliyatni yelkasiga olsa bo'ladi. Ijro ham yomon chiqmadi. Seush Haqnazariy hisobni ochgan bo'lsa, g'olib Marko joriy mavsum Superligada bitta to'p kiritdi. O'tgan mavsum uning ko'rsatkichi 6 gol bo'lgandi. Hozir Gadoyev o'zi zarba amalga oshirdi. Himoyachining oyoqlari orasidan to'pni o'tkazdi, yetib bora olmagan. Bu esa Gadoyevning zarbasi. Alibek Davronov baribir nisbatan yoshroq Nazafni qo'llab-quvvatlab turishdi. Hakam ruxsat berdi. Muhiddinov va Ergashev. Darvozabon to'pni uzoqlashtirdi. Mezbonlarda qolyapti to'p. Akmal Mazgoy yana yuqoridan zarba va gol! Alibek Davronov bosh bilan raqib darvozasiga to'p kiritdi. Qarang, 3 futbolchi tayyor turgandi to'pga yetib borish uchun. Akmal Mazgoyda mana bunday shedevr pas. Buake ortiqcha harakatlar ko'p Martinda va odatda mana shu harakatlar zararga ishlaydi. Nasafdan navbatdagi hujum, zarba. U darvozabon Botir Ali nima qildi? Gol ko'proq Botir Aliga ta'sir o'tkazgandek. Qarang. Bolalarcha xato darvozabonda. Qaldir Rahmonov to'pni maydonda saqlab qoldi. Himoyachilar masofadan xotirjam harakat qilishdi. Anzur Ismoilov imkoniyatni boy berib qo'ymoqda Norchayevga. Lima Kruz yana Norchayev. Norchayev Filip Asyanga qarshi Husayn. Husayn nima qiladi? Pas berdi. Marko Stanojevichning zarbasi. Botir Ali Ergashevdan yaxshi harakat. Vaziyatni takroran ko'ramiz. Husayn qizg'anmadi. Ortdan yetib kelayotgan 80 daqiqa. AGMKning hujumi. Muhammad Anas Hasanov. Kuchga to'la hozirgina tushdi. Muhammad Anas pas berayapti, imkoniyat bor edi. G'iyosov to'pni darvozaga yo'llay olmadi. Zarbasi kuchsiz chiqdi. Davom etishmoqda. Mehmonlar Ahmadaliyev o'tdi, kirdi. Pas kerak, pas berildi. Muhammad Anas. Umar Eshmurodov jamoadoshlariga e'tiroz bildirayapti. Muhammad Anas Hasanov tusha solib yaxshi imkoniyat yaratib berdi jamoadoshlariga. Haqnazariy va G'iyosov talashib qochdi. Muhammad Anas juda ham zo'r qo'shilib ketdi. Kuchaytirdi AGMK o'yinini. Mirjamol Qosimov to'pni
darvozaga yo'llagandek bo'ldi. Himoyachilar qaytarishdi. Husniddin Aliqulov edi bu. Endi Norchayev to'pni tepib yuboryapti. Himoyada ishlayapti. Vaziyatni yuqoridagi holatni takroran ko'ramiz. Husniddin Aliqulov barchadan baland sakrayapti. Xatosi jamoasiga qimmatga tushadimi? Yo'q, barchasi joyida. Agent vakillari qaytarib olishdi. So'nggi soniyalar, so'nggi daqiqalar. Olmaliq jamoasining ketma-ket hujumlari zarba darvozabon ikkinchi harakatda ham olayapti. Takroran ko'ramiz. AGMK'ga ham qoyil, Qosimov shogirdlariga ham qoyil, oxirgacha kurashishyapti. Yaxshi tayyorgarlik ko'ribdi, yaxshi tayyorlabdi Qosimov AGMK'ni. Anzur Ismoil ichkariga to'pni qaytargan edi. Botirali Ergashev egallab oldi va oldinga to'pni tepib berdi. Qadrli do'stlar, Temurbek To'xtasinov final kuchtagini chaldi. O'zbekiston Kubogi 2022, Buxoro 2022 birinchi finalchini aniqlab oldik. Ro'ziqul Berdiyev. Demak, shu nuqtada xayrlashamiz. Salomat bo'ling qadrli do'stlar. Bu galgi yarim final haqida gapiradigan bo'lsak, uchrashuvdan oldin har ikkala jamoada yo'qotishlar bor edi. Nasafdagi yo'qotish bu Oybek Bozorov chap qanotda bevosita Husayn Norchayevni yaqindan qo'llab-quvvatlaydigan va kreativlik qo'shadigan Bozorovning yo'qligi Nasafning hujum chizig'iga albatta ta'sirini o'tkazardi. Berdiyev qanday chiqib ketdi mana shu kamchilikdan? Himoya guruhini kuchaytirdi. 6 nafar himoyachini maydonga tushirdi. Ularning 4 nafari markaziy himoyachilar edi. İki kanot vakilleri, iki kanottaki himoyachilar Dilshod Saidov ve Sherzod Nasrullayev yarım himoyachiga, hatto ki hujumchiga aylantirildi aynan AGMK'ga qarshi bahs uchun. Mirjalol Qosimov qo'l ostidagi yo'qotishlar. Alisher Jalilov, tojikistonlik futbolchida jarohat bor edi. Murod Toshmatov anchadan beri o'ynamayapti. Shuningdek, Akromjon Komilov chap qanot himoyachisi jarohat olib, Superliga bahsida almashtirilgandi. Aynan uning o'rniga Sardor Rahmonov, aslida markaziy himoyachi bo'lgan futbolchini Qosimov qanotga o'tkazishga majbur bo'ldi. Endi o'yin haqida, uchrashuvni har ikkala jamoa tartibli, yaxshi saviyada o'tkaza oldi. Birinchi bo'lib AGMK vakillari to'p kiritishdi. Bevosita aynan alohida ishlanma edi bu. Sherzod Nasrullayev oldinga o'tganidan foydalangan Olmaliq jamoasi Gadoyev orqali hujumni xavfli ko'rinishga keltirdi va yakunni Sevush Haqnazariy qo'ydi. Nasafning javobi uzoq cho'zilmadi. Bilasiz, aytib o'tdik yuqorida videoda ham Nasaf ko'proq himoyachilarni mana shu uchrashuvda o'ynatdi. Berdiyev ularni alohida vazifa bilan maydonga tushirganligi ham ko'zga tashlandi. Himoyachilar yakuniy zarbalarni berishdi va ularning biri birinchi taym yakun arafasida samara keltirdi. G'olib G'aybullayev gol muallifi. G'olib to'pni qabul qilganida AGMK himoyachilari uni yolg'iz qoldirishdi, hech kim qo'riqlamadi. G'olib G'aybullayev xotirjam to'pni darvozaga yo'lladi. Ikkinchi bo'lim avvalida Berdiyev ikki qanot himoyachilarini zaxiraga oldi. Dilshod Saidov va Sherzod Nasrullayev. Har ikkalasi O'zbekiston terma jamoasi darajasidagi himoyachilar. Mana shunday o'yinchilarni zaxiraga olib, Berdiyev qo'rqmasdan yosh futbolchini Zafar Murodni o'ng qanotga, Sharof Muhiddinovni chap qanotga tushirdi. Va mana shu o'zgarishlar, mana shu yurish Berdiyevdan omadli chiqdi desak bo'ladi. Aynan Sharof Muhiddinov boshlab bergan hujum gol bilan yakuniga yetdi. Yosh himoyachi Alibek Davronov bosh bilan raqib darvozasiga to'p kiritdi. Bu gal ham yakunlovchi pasni Akmal Mazgoy amalga oshirdi. Ya'ni o'sha Berdiyevni mana shu o'yin uchun tanlagan taktik sxemasi himoyachilarni hujumda faol ishlatishi uchrashuvda samara keltirdi va Berdiyev bu borada raqobatda Mirjalol Qosimovni yutdi desak bo'ladi. Va yuqorida aytib o'tganimizdek, Nasaf o'z tarixida 8-chi marta O'zbekiston Kubogi finaliga yo'l oldi. Final Buxoroda bo'lib o'tadi. Buxoro 2022 deb nomlanayapti. 30 oktyabr kuni bo'lib o'tadi. Nasaf endi o'z raqibini kutayapti. Nasafning raqibi, Kubokdagi finaldagi raqibi bugun ma'lum bo'ladi.
Namanganda Navbahor va Sog'diyona jamoalari o'zaro to'qnash kelishayapti. Bu ham albatta katta o'yin, bu ham o'ziga xos e'tibor talab etadigan uchrashuv. Bu haqida albatta to'xtalamiz. Undan oldin bevosita Nasaf AGMK o'yinidan keyingi o'zbek futbolining ikki nomdor mutaxassislari Ro'ziqul Berdiyev va Mirjalol Qosimovning fikrlariga e'tibor qaratamiz. Xo'sh, yarim final haqida ular nimalar deydi? Bizaga muxlislarimizni duosi bugungi mayda stadiondagi yordami juda katta bo'ldi. Men o'ylaymanki, haqiqiy bugun bayram quvonch ularga g'alaba bilan ulashdik. Bundan juda ham xursandmiz. I finalda ham imkon qadar bor kuchimizni berib, mana shu muxlislarimizni xursand qilish uchun maqsad qilganmiz, o'sha uchun kurashamiz. Kubok o'yinida ham. Endi o'yin haqida gapirishimiz kerak albatta. Biz o'yinni yaxshi boshladik, ko'p vaziyatlar yaratdik. Lekin o'sha AGMK jamoasini golida ozgina e'tiborni yo'qotdik. O'sha uchun aytishimiz kerakki, bugungi raqibimiz haqiqatda kuchli, jiddiy edi. Biz bemalol ayta olamiz, juda kuchli raqibni bugun ortda qoldirdik. İkinci bo'limda o'zgarishlar bilan o'yinimizga o'sha kuch qo'sha oldik va natijaga ham erishdik. Nasaf mana 8-inchi bor finalga chiqdi va 2 bor O'zbekiston Kubogi sohibi bo'lgan. Albatta, Buxoroda bo'lib o'tadigan final uchrashuvidan ham umidimiz katta. Albatta, biz futbolchilar ham, murabbiylar ham, muxlislarni bilaman, hamma maqsadimiz shu, Kubokda ham qo'lga kiritish uchun bo'yatib o'tganimizdek bor kuchimizni mahorat beramiz. Sizcha raqib Navbahor bo'lgani ma'qulmi, Sug'diyona? No, ikkalasi ham kuchli raqib, men o'ylaymanki, o'sha munosibi finalga yo'l oladi. Bugungi bahsda hakamlardan norozilik tarafsiz bo'ldimi? Yo, men o'ylaymanki, hech qanaqa xatolik bo'lmadi, chunki o'sha vaziyatlarni ko'rib chiqib, o'zlari yaxshi hal qilishdi deb o'ylayman. O'tgan safargidek vaziyatlar menimcha bugun osongina hal qilindi. Ro'zg'usandayev keyingi paytda Nasafda himoyachilar ko'p xizmat qilyapti. Gollarni ham ular kiritayapti. Hujumchilar nima ularga qachon navbat keladi? Ну, 6 ta himoyachi o'ynatganingizdan keyin qaysidir bo'lib borib gol urish kerak edi. O'sha uchun asosiy natija uchun o'ynayapmiz. Bilasizlar, o'sha standart vaziyatlarda bo'y uzun o'yinchilar juda ham hozirgi zamon futbolida kerak. O'sha uchun bunga ham ko'p e'tibor qaratishamiz. Bahrom Abdurahim qachon qaytadi o'yinga? Mashg'ulotlarga kirishdi. Men o'ylaymanki, keyingi o'yinlarga bizga yordam beradi. Oybek Bozorov Oybekniki ozgina jiddiy bo'ldi, lekin suyagiga hech qanaqa lat yemagan ekan va o'sha mushaklari qattiq jarohat oldi. Kecha mashg'ulotda o'ynalmasligini o'zi aytdi. O'sha uchun bugun qatnamay kiritildi. Qancha o'yinda o'ziga qaytishi mumkin? Men o'ylashimcha, keyingi o'yingacha Oybek tayyor bo'ladi. Sherzod va Dilshodda 55 daqiqa o'ynatdingiz, u keyinchalik ularni almashtirdingiz. Demak, ularni o'yindan qoniqish hosil bo'lmagan, shuni hisobiga. Ну, bu sxemada o'ynaganimizda bilasizlar, butun qanotni ikkalasi yopish kerak bo'ladi, 3 ta himoyachi bilan o'ynaganimiz. Ular bugungi mana shu oxirgi o'yinlarimizda faqat qanotga javob berib, o'sha qanot yarim himoyachi sifatida harakat qilyapti. O'sha uchun ko'rinib qoldi, ancha charchagani bugungi Sherzodni ham, Dilshodni ham. Dilshodni yana o'zi ham aytdi charchaganini, o'sha uchun biz almashtirdik. Men o'ylaymanki, Sharof bilan Zafar Murod yaxshi chiqishdi, o'yinga kirishib ketishdi. Kubok o'yinlarida umid ergashib imkoniyat beryapsiz. Buni siri nimada? Ну, ikkalasi ham bilasizlar, terma jamoaga, Olimpiya terma jamoasiga a'zo hisoblanadi. Ozgina bo'lsa ham kechagi o'sha durang o'yinimizda vaqt xatosi bo'ldi, i bugun umidga imkoniyat berishga harakat qildik. Statistikaga qaraydigan bo'lsak, Nasaf safardagi o'yinlarda ko'proq natija qayd etgan va final uchrashuvi ham Buxoroda bo'ladi, safarda bo'ladi. Demak, Nasaf statistikaga qaraydigan bo'lsak, birinchi raqamli jamoa sifatida harakat qiladimi? Ну, bilasizlar, Nasaf bilan ko'p jamoalar qarshiga kelib o'ynaganda ko'proq himoyaga e'tibor qaratadi. Ko'pchilik bo'lib himoyalanadi, bu bizga qiyinchilik tug'diradi. O'sha uchun ba'zida shoshamiz, ba'zida asabiylashamiz. Bu tabiiy hol, chunki ko'p jamoalar ko'proq himoyaga e'tibor bergandan keyin hujumda o'sha bo'sh zonalar kam bo'lgani uchun o'yinimiz qiynalamiz ba'zida. Safar o'yinlarida xohlaysizmi, xohlamaysizmi, raqib jamoamiz bizga hujum qilishga harakat qilishadi. Ochiq o'sha maydonlar bo'lsa, undan foydalanamiz.
Finalda ve çempionat oyunlarda omad tilab qolamiz. Umid qilamiz nasab buyur ham kubok sohibi bo'ladi, ham chempion bo'ladi. Chempionlik ruhiyati baland bo'lsa kerak. Nasib qilsin. Chempionlar ligasi bilan birga. Liga chempioni ham turibdi oldinda. Shundaymi 3ta front. U aniq emas, keyingi yilga-ku menimcha. Endi baribir shu yil hisobidan-da u. Bo'ldi, 3ta frontda mana u 7ta o'yin o'tkazdik liga chempioni keyin. Bu ham haqiqatda bir front. Lekin hamma frontda yaxshi ketyapmiz, ko'rsangmasin. Omad bersin. Rahmat. Mirjalol Qo'shoqovich o'yin haqida nimalar deysiz? Nima deydi, ha, qilib qo'ydi u bilan. Ha? Ha. Aqigaz yo'q. Yo, endi yaxshi o'yin bo'ldi. Jangovar, bir-biriga munosib jamoa. Endi polufinalda bir-biriga munosib jamoa to'qnashuvga keldi. Endi albatta futbol shunaqa narsa ekan. Kimdir xato qiladi, xatosidan unumli foydalanib ketiladi. Albatta, o'sha birinchi bo'lim oxirida masalan, o'zimizdan xatomiz 3 minut qo'shib berganda 3 marta ketma-ket mayda xatolik qildi va shuni oqibatida o'sha 48 minutda o'tkazib yubordi to'pni birinchi bo'lim oxirida. Albatta, ikkinchi bo'limda o'sha e'tiborlisimizni bugungi o'yinda o'sha ikkita himoyachi o'yinni hal qilib ketdi va albatta standartlarda ham aytgan edi, har bir himoyachilarimizni o'zini o'yinchilari bor edi. Bu yerda e'tiborlisiz sababli mana shunaqa ikkinchi gollarni o'tkazib yubordi siz standartdan keyin. Lekin futbolda imkoniyatlarimiz bor edi, oxirigacha kurashildi, yaxshi vaziyatlar ham bor edi. Endi gol urmasang qiyin-da yutish. O'shaning uchun ham nima deymiz, hozir gapirganimdan foydasi yo'q, lekin juda ham bu o'yinga tayyorgarlik ko'rgan edi. Qolaversa niyatimiz o'sha finalga chiqib shu orqali ligada ishtirok etish edi. Hali voqli ekan. Tabriklaymiz Nasafni, keyingi o'yinlarda omad. Shu mana 2 yildan buyon yarim finalda Nasaf bilan ro'baro kelyapsiz. Nasafni qay darajada o'rgangan edingiz? Qaysi chiziqlarda xatolar pand berdi? Men o'sha aytaman, o'sha standartlarda o'sha Lima ham to'p bilan yaxshi o'ynaydi, kallada qolaversa himoyachilar Ali Qulov, Ishmurodov masalan o'sha iloji boricha standartda xatoga yo'l qo'ymasligi edi. Nimaki bundan oldingi o'yinimizda chempionatda Qizilqum bilan o'sha standart vaziyatdan qilgan xatoimizni bizga qimmatga tushdi. Bu e'tiborlisiz. O'shaning uchun Nasaf yaxshi jamoa shakllangan, bekorga hozir jadvalda birinchi o'rinda ketmayapti. O'shaning uchun ham omon lekin chiroyli o'yin bo'ldi. Bugun omad Nasafga kulib boqdi. Agarda biz ham golni urganimizda u boshqacha bo'lishi mumkin edi. Sizni fikringizcha ertaga qaysi jamoa finalga chiqishi mumkin? Eng yomon ko'rgan narsam, savol berdingiz, men bashorat qilish o'lgi deb yomon ko'raman. Yo'q, endi bar mutaxassis bilasiz futbol yaxshi bilasiz. Yo'q, tushungan bilan endi hamma narsa biz siz bilan bizdan aytganimiz bo'lganda hozir biz finalda bo'lardi. Sog' bo'lasizlar. Omadingiz bersin. Rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p, muvaffaqiyat. Qadrli do'stlar, O'zbekiston Kubogi uchrashuvlari joriy mavsum o'ziga xosligi bilan ajralib turibdi. So'nggi 20 yilda birinchi marta poytaxt jamoalari ya'ni Paxtakor, Lokomotiv, Bunyodkor finalga chiqa olmadi. Kubok finaliga Voha yoki Vodiy jamoalari chiqishi mumkin. Ya'ni to'liq finalda mana shunday jamoalar ishtirok etadi. Ya'ni Toshkent jamoalarining gegemonligi qaysidir ma'noda tugayapti. Final albatta qiziqarli o'chi, tabiiy bahslarni birgalikda kuzatib boramiz.